بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز دين قرداشلر، عزيز مؤمن مسلمان، علم وقرآن مخلصلر. الله سبحانه وتعالى حمد سنالر مزبورسن أين دملردا أين كلردا yurtimizda juda ko'p xayrli o'zgarishlar bo'lib bormoqda va alhamdulillah erkinlik shabodalari esib mu'min musulmonlarimiz, ahli ilmlarimiz, ahli Qur'onlarimiz yana ham bu yaxshi fursatni g'animat bilib ilm ma'rifat yo'lida yana ham ildamlashib bormoqdalar va xalqimizning diniy savodi ham borgan sari ko'tarilib yaxshilanib bormoqda. Va buning natijasi ham meyvasi ham asta-asta demak bo'y ko'rsatmoqda. Bu yil mana Alloh subhanahu va taoloning rahmati bilan Ramazon oyining oxirida umra safarida bo'lib qaytdik. Mana shu umra safarida ham xalqimizda diniy saviya, dunyoqarash ancha yaxshilangani, erkinlashgani, kengaygani yaqqol ko'rindi. Hamsafarlar, ko'pchilik yurtdoshlarimiz bu safardan unumli foydalanishga harakat qildilar. Bundan 5-10 yil oldin bunday holat juda nodir edi. Ya'ni mana shu ta'til paytida qanday bir unumli foydalanib ularning ta'tilidan biror ilm ma'rifat o'rganib o'rgatib olsak, mana shu borada bir mustaqil bo'lsa-da harakat qilib olsak degan savolni ko'p berishyapti. O'zi Ramazonda ham xuddi mana shu ma'noda savollar ko'p bo'lganida, Ramazonda hamma Qur'onga intilgan paytda, xo'p, qanday ta'lim bersak oson bo'ladi, nima usullarni qo'llasak bo'ladi degan savollarni ko'p berishgan edi. O'sha Ramazonda yo'q, men ko'nglimga tugib qo'ygan edim, mana shu borada bir suhbat qilsak, erkin suhbat bo'lsa, mana shu xalqimizni ehtiyojini qondirishga hissamizni qo'shsak, harakat qilsak degan niyatda edim. Ramazon suhbatlarida xatmiga doir suhbatlarimiz yakuniga yetib, undan keyin mana shu ta'lim borasidagi ba'zi bir fikr mulohazalarni ham ilova qilish ilinjida edik, lekin o'sha vaqtlarda keyin imkoniyat bo'lmay qoldi ayni sabablarga ko'ra. Bugun ta'til bahonasida juda ko'pchilikdan aynan mana shu mazmunda savol kelib tushayotganidan umumiy ravishda ko'pchilikka ayrim fikr mulohazalarini men izhor qilmoqchiman va inshaalloh manfaatli bo'ladi degan umiddamiz. Bu mavzu hammani qiziqtiradigan mavzu, har bitta ota-ona farzandini ilmli bo'lishini istaydi. Bo'lganda ham tarbiyali, axloqli, odobli bo'lishini istaydi. Ayniqsa iymon e'tiqodli kishilar farzandlari iymon e'tiqodli, Qur'ondan, din, diyonatdan boxabar bo'lishini istaydi. Shu ilinjda ba'zi bir yurtdoshlarimiz turli adashgan toifalarni qarmoqlarga ilinib qolish holatlari ham bor va bo'lib turadi. Ana shuni oldini olish uchun ham, ya'ni sof islomiy ta'limotni, sof o'zimizni mana shu ulug' ajdodlarimizdan kelgan Rasul akram alayhissalotu vassalomdan bizgacha ulamolar silsilasi orqali yetib kelayotgan sof musaffo islom ta'limotini yetkazishga hissa qo'shishimiz, harakat qilishimiz lozimligini mana shu bo'layotgan hodisalardan ham biz anglaymiz. Yaqinda ham bir majlis bo'ldi. O'sha majlisda mana shu kunlarda, mana shu 2019-yilda ham ba'zi bir chetga chiqish va u joylarda chetga chiqib ba'zi bir musulmonlarga yordam berish ilinjidayu, lekin noto'g'ri qadamlarga ko'z tikib qolgan kishilar bo'lgani va ular bu ishni oldini olib qolingani haqida so'zlandida, mana shu joyda bir gap aytilyapti. Nimaga
ahli ilimlerimiz, damlalarımız halkını ergeştir almayabdi. Degen sözünü alıp baruvchi jurnalist ortaya taşlayabdi. Bir cihattan orunli savol. Nega? Masalan, ana o'sha adashayotgan yoshlarni ahli ilimler öz qaramoqlarida saqlab qola olmayapti. Öz jamoatlarini saqlab qola olmayapti degan savol. Endi ahli ilimlerimiz qo'ldan keyin harakatni qilyapti. Lekin adashadigan odamni Alloh adashtirmasin. Baribir adashadigan odam adashishi mümkün. Lekin qisman mana shu joyda biz ahli ilimlerden nuqson o'tayotgan holatlari ham bor. Qaysi ma'noda? Masalan, bir kişi Kur'an okuyayım, okumakçı, örgənmakçı, dinden örgənmakçı, talim almakçı. Bu arada bazen biz imkaniyet tap almayımız ki onlarını ana öşe soruları yeterli derecede cevap verişke imkaniyet tap almaya kalamız. Bana şu kemçilikini tolduruş gerek. Bunu keserini yaşırsın, istimasını aşkar kıladı da gendik. Bari bu bana şu nüksanını toldurmazdan türüp biz başka gaplarımızı doğru yolu koyalmayımız. Din diyanetten Kur'an örgənəmən deydi, namaz örgənəmən deydi de ki, onu uyağıya, mesela ustaz bölgenden ki, ustazını yorguya yürədi, onun fikriye ixtiyari, gahıda ixtiyarsız rəbişte eriyyəşib qaladı. Mənə şündə halətlərdə, saf, müsaffa, İslam təlimatıda sabit qalış üçün həm adamlarımız, yaşlarımız, biz ahli ilimlər, mənə şu yurtda türgən kişilər məsuliyyətini xıs qılıb, Kur'an talimi, ilim talimi barası da hakiki bir ustazlardan gelen talimat silsilasını, yusununu örgütüp barışımız gerek. Mana şu mesuliyetini her birimiz, kıskılışımız tabii. Ve aynen mana şu mesuliyet yüzesinden hazırsız bilen üçleşip durumumuz. Mana şu yazgı tatilden faydalanış barası da ahbarat vasıtaları da haberlerini okuyabımız. Yozgi ta'tilda masalan Qozog'istonda, Turkiyada, Qirg'izistonda, yana boshqa joylarda, Tataristonda aynan Qur'on ta'limini bolalarga singdirib olish, yetkazib olish payida bo'lib turli tadbirlar, harakatlar bo'lib turibdi. Buni xabarini o'qib turibmiz. Bizda hozir har birimiz garchi bunday tadbirga hozir imkoniyat qila olmayotgan bo'lsak-da, lekin har birimiz xonadonimizda, uyimizda mana shu yozgi ta'tildan foydalanishga harakat qilsak, bunga imkonimiz bor. Hozir suhbatimiz aynan mana shu bor imkoniyatdan foydalanish va foydalanganda qanday yo'sinda foydalansak unumli bo'ladi, mana shu mavzuda kechadi. Bu borada ayrim fikr mulohazalarini men ko'pchilikka aytmoqchi bo'lgan gaplarni ham avval muqaddima qilib o'tmoqchiman. Xo'p, islom ta'limotlarini umuman din, diyanet, adab, ahlakını özü neçi yaştan örgətsek boladı ve orunli boladı, semereli boladı, doğru boladı. Mana şu savalını bir ortaya təşləb oylab görüş gerek. İlim hiç kaçan yaş kətli boğandan ki örgənilədiyən bir mal, emez, nərsə emez. Hiç qaysi ilimini yaş kətli boğandan örgənsin deyil miydi? İlim var ki, onu imkan kadar yaşlıkta örgənilədi. Yigitlik deyiq ilim mahzani, qariliq çağı, harç kılgıl ani, deydi Hazreti Navoiy. Yani yaşlıkta sen ilim okub al, keyin yaşı ulg'ayganda onu sen sarflaysan. Özü sarflash yaşıga yetib kelib qalsa, keyin ilim okuyman desa, bu keç qalış bo'ladi. Şunun üçün bu ilim, marifat, talim, tarbiya, din, diyanatını, demek örgatishni eng kulay, eng munosib payti bu, qancha erta imkoniyat bo'lsa shuncha qulay, shuncha yaxshi samarali bo'ladi. Buyuk vatandoshimiz, ulug' faylasuf Abu Ali ibn Sino rahmatullohi alayhi o'zining As-Siyasa degan kitoblari bor, siyosat degan kitoblarida ko'p mavzularda to'xtalganlar. Shunda farzand tarbiyasi haqida ham so'z yuritadi u kishi. Ana o'sha bobda aytadiki, bolaga qachondan ilm o'rgatiladi degan savol qo'yilsa, aytamizki deydi Ibn Sino, Abu Ali Ibn Sino rahmatullohi alayhi. Bolaga tili ravon chiqqandan boshlab unga ilm o'rgatiladi va birinchi bo'lib Qur'on o'rgatiladi deydi u kishi. Tili ravon chiqdimi? Hamma harflarni talaffuz qila olyaptimi? Bo'ldi, demak
3 yaşdır, 4 yaşdır, 5 yaşdır til ravon bo'ldimi, unga birinchi bo'lib Qur'on suralari o'rgatiladi deydi u kishi. Va aytadilarki, mana shu Qur'ondan yetarli bilimga ega bo'lgach, 10, 11, 12 yoshlarga kelib, sal aqli to'lganda, ana undan keyin adabiyot, she'riyat, falsafa, yana ketaveradi, boshqa ilmlarni o'rgatiladi deb u kishi mana shu ilm olish tartibini mana shunday bayon qiladi. Ibn Sino o'zi ham manbalarda keladi, o'sha yoshligida, bolaligida Qur'onni yod olgan. U kishiga o'xshash allomalarimizni qaysi birini oling, yoshligida Qur'onni yod olgan bo'ladi. Hazrat Imom Buxoriyni olamizmi? Imom Termiziyni olamizmi? Ahmad al-Farg'oniyni olamizmi? Mirzo Ulug'bekni olamizmi? Hazrat Navoiyni olamizmi? Hammasi mana shu yoshligidan Qur'on ta'limiga kirishgan, Qur'oni Karimdan o'rganishgan, ta'lim olishgan va mana shu ilm ularning boshqa ilm cho'qqilarini zabt etishlarida eng yaxshi omil, asos, poydevor va sinmas qanot bo'lgan. So'zimiz quruq bo'lmasin uchun men dalillarni ham keltirishim mumkin. Zafarnomada keladi, nimada Hazrat Navoiy o'zlarining kitoblarida keltiradilar. Majolisun nafoisda aytadilarki, bolalik vaqtimda deydilar, 6-7 yashar paytimda oilamiz bilan biz Iroqqa ko'chishga majbur bo'ldik, Hirot notinch bo'lib qoldi. Shunda Zafarnomani muallifi Sharafiddin Ali Yazdiyning xonaqohisi ro'parasiga biz qo'ndik. Ertalab bomdoddan keyin ertalab chiqib, bolalar hammamiz masjidning hovlisida o'ynab yurgan edik. Sharafiddin Ali Yazdiy bolalaridan bizdan bir yillar men bilan kim gaplashadi deb chaqirib qoldi. Shunda men oldiga qadam bosib chiqdim deydi Hazrat Navoiy. O'sha vaqtda ham men bolaligidan endi ana shunday tashabbusli inson bo'lgan ekanlar. Mana labbay tahsil men gaplashaman deb chiqqanda, bu yoqqa kel deb, shunda birinchi savoli Qur'ondan qayerga kelding? Maktabda o'qiyapsanmi debdi. Ha, maktabda o'qiyapman. Kitobga boryapsanmi? Boryapman. Kitobda Qur'ondan qayerga keldinglar deyuvdi. Men Mulk surasini tugatdik dedim. Shunda u kishi haqqimga duo qilib Fotiha qilib berdilar deydilar. Ana demak, mana shunday ta'lim uslubi bizni yurtimizda demak qadimdan bo'lib kelgan. Mirzo Ulug'bekni Hazrat Navoiy o'zlari tavsiflaydilarki, Hazrat Mirzo Ulug'bek nafaqat u saltanat egasi edi, balki u olim edi deb turib, 7 qiroatni bilimdoni edi deydi. Ya'ni Shotibiy rahmatullohi alayhining kitoblarini yod olgan, hozirgi izohi bilan aytganimizda. Ya'ni Shotibiy Shotibiyat kitobini yod olib 7 qiroatni jamlagan. Oddiy qori ham emas, Qur'onni bir sarayotlagan qori ham emas, 7 qiroatni jamlagan qori bo'lgan. Mana mana o'zi u kishi o'zlari tilovatxonaga bino asos solganlar. Shu joyda qorilarni yetishtirgan. Qarangda mana haqiqiy islom, haqiqiy musulmonchilik qanday bo'lgan. Bir yoqda rasadxona falakiyotni o'rgatyapti. Bu ko'chani bu betida, yo'lni bu betida yoki shaharni bu chekkasida, bu tomonida qorixona Qur'on yozlatyapti. Bu hech qachon bir-biriga zid qo'yilmagan, bir-biriga to'siq bo'ladi deb o'ylanmagan, balki bular bir-birini to'ldiruvchi ilmlar deb qaralgan va ana shunday bulardan to'g'ri foydalanilgan. Imom Buxoriy rahmatullohi alayhining mashhur hikoyalarida keladi, 11 yoshida ustozlariga hadisdan bir roviyni ismida yanglishganda, bu kishi mana shu roviyni ustoz xato aytgani haqida fikr bildiradi. Hatib Bag'dodiy keltiradilar. Muhammad ibn Abu Xotim Varroq aytadi. Abu Ja'far Muhammad ibn Abu Xotim Varroq bu Imom Buxoriyning kotiblari bo'lgan, varroqlari. U vaqtlarda kitoblar mana hozir biz bilgandek bunaqa juda chiroyli tartiblangan bo'lmagan. Ko'p varoqlar ko'pincha sochilgan bo'lgan, ularni jamlab yurib ko'tarib yurgan, yonida shogirdlar. Ana o'shaqa odamni varroq deyishgan. Varoqlarni ko'tarib yuradigan odam. Ana o'sha kishi rivoyat qilib aytadilar. Imom Buxoriydan hadis talab qilishni boshlaganda qanday bo'lgan deb so'radim.
Boshlang'ich maktabimdayoq hadis yoddash menga ilhom qilingan edi, dedi u kishi. O'shanda yoshingiz nechada edi, dedim. U shunday dedi. 10 yosh yoki undan ozroq edim. 10 yoshdan o'tganimdan keyin maktabdan chiqib doxili va boshqalardan dars oldim. Imom doxili o'sha vaqtdagi katta muhaddislardan bo'lgan, Buxoroda. Doxili bir kuni odamlarga dars bera turib Sufyon Abu Zubayrdan, u Ibrohimdan dedi. Men unga "Ey Abu Fulon, Abu Zubayr Ibrohimdan rivoyat qilmagan" dedim. U meni jirkib tashladi. Men unga "Agar huzuringda asl nusxa bo'lsa, bir qarab ko'ring, ko'r" dedim ustozga. Shundoq qarab ko'ring dedim. U ichkariga kirib qaradi-da qaytib chiqib, "Hoy bola, qanday deyotganiding?" dedi. Men "Zubayr ibn Adi Ibrohimdan bo'lishi kerak" dedim. U mendan qalamni olib yozganini to'g'rilab oldi-da, "Rost aytasan" dedi. Ana demak, Buxoriyni, Imom Buxoriy ana o'sha 11 yoshida boshqa ashablari so'rashgan. Bu doxiliyiga e'tiroz bildirgan paytingizda necha yoshda edingiz deganda, 11 yoshda edim deydilar. 16 yoshga yetganimda Ibn Muborak va Vakeyning kitoblarini yod olgan edim. Ya'ni bular katta muhaddislar, bularni hadis kitoblarini 16 yoshlarida yodlab tugatgan ekanlar. Keyin esa akam Ahmad va onam bilan Makkaga bordim, deb so'zlarida davom etadilar. Demak, ilm olish yoshi ana shunday bo'lgan bizni ulug' ajdodlarimizda. Biz ham bugun mana shu haqiqatlarni farzandlarimizga tushuntirishimiz kerak. Bolalik o'yin yoshi, to'g'ri, o'ynaversin, lekin u kechgacha o'ynamaydi. Mana hozir ilmun nafs, ya'ni psixologiya ilmi mutaxassislari aytishyaptiki, inson asosan 7 yoshgacha shakllanib bo'lar ekan. 70-80% insonning shaxsiyati 7 yoshgacha shakllanib bo'ladi. Biz 7 yoshgacha bo'lgan bolalarni odam o'ndi ko'rmasdan bola hali deb qaramaymiz. Vaholanki, u ayni o'sha vaqtda shakllanayotgan bo'ladi. Ana o'sha vaqtda ta'lim tarbiya berib olish kerak. Axloq odob o'rgatib olish kerak. Mana shu paytdan foydalanib uni, demak, shaxsiyatini bir olijanob shaxsiyat o'laroq shakllantirib olish kerak. Ana shunda inshaalloh kelajakdagi hamma ilmlarni zabt etish, boshqa ilmlarni o'rganish, elga yurtga xizmat qilish, hamma ishda mana bu poydevor mustahkam bo'lsa, hammasi inshaalloh go'zal bo'ladi. Ba'zilarda bir fikr bor, endi bu dinni inson o'z ixtiyori bilan tanlash kerak. 18 yoshdan keyin bo'lsa, aqli to'lgan bo'ladi, o'zi tanlaydi. Bo'lmasam ota-onasi majburlab unga qaysidir o'zini dinini, e'tiqodini o'rgatib qo'yadi. Bola o'sha e'tiqodni o'rganishga majbur bo'lib qoladi. Bu inson huquqlarini poymol qilinishi degan fikrni o'rtaga tashlaydigan kishilar ham bor. Lekin bu fikr hozirgi kunda uncha o'zini oqlamayapti. Negaki 18 yoshdan keyin nimani o'rganadi? 18 yoshgacha, 18 yoshdan keyin odam hunar qilib pul topish kerak, uylanish kerak, o'g'il bola bo'lsa, qiz bola bo'lsa turmushga chiqish kerak. Farzand ko'radi, ketdi u yog'iga. Farzand nabira ish, tirikchilik, 18 yoshdan keyingi ilm unaqa mustahkam ilm ham bo'lmaydi. Qadimdan bizni ulamolarimizni nimalari bor? Al-ilmu fi sigor hikmatlari. Al-ilmu fi sigor kan naqsh fil hajar. Yoshlikdagi ilm toshga yozgan naqshga o'xshaydi. Yana davomi ham bor, o'zimiz kattalardan eshitganmiz. Yosh katta bo'lgandagi guvalaga yozganga o'xshaydi deydi. Sal suv kelsa, erib yo'qib ketadi. Shuning uchun yoshligidagi ilmni o'rnini hech narsa bosa olmaydi. Va haligi fikr kishilarga aytishimiz mumkinki, o'qiyversin, o'rganib olaversin ilmni. 18 yoshdan keyin shundoq ham tanlasa tanlaveradi. Masalan, o'rgangan ilmlarini o'qimay qo'yishi mumkin. Boring, baribir o'sha ilmga e'tiqod qilmagan taqdirda ham o'sha ilm u fikrida bo'lsa, bir ma'lumotku bu. Hech bo'lmaganda bir ma'rifat hisoblanadi-ku. Ana shu ma'noda ham, demak, ilmni, demak, yoshligidan o'rgatish maqsadga muvofiq bo'ladi. Tanlovni 18 yoshdan keyin qilaversin, lekin o'qiydigan vaqtda o'qib olgan yaxshi bo'ladi. Shu bilan birga mana shu ko'p adashgan toifalar, ko'p aqidasida buzilgan kishilar aynan yosh katta bo'lganda din o'rganishga, dinni o'rganishga, ilmga kirgan kishilar ekanini kuzatishimiz mumkin. Yoshligidan to'g'ri ilmni olsa, hech qachon inshaalloh to'g'ri yo'ldan adashmaydi. Biz mana islom ezgulik dini deymiz. Ulug' ajdodlarimiz bilan faxrlanamiz. Buxoriy, Termiziy, Navoiy, ular hammasi islomning daholari, darg'alari bo'lgan.
Agar islomda yovuzlik, yomonlik bo'lsa, nega ularni biz maqtaymiz? Ularni maqtashimizda nima mantiq? Zamon o'zgarmaydi. Hamma zamonda haqiqat shu. Islom bu ilm ma'rifat dini. Islom bu faqat ezgulik ulashadi. Faqat uni to'g'ri tartib bilan o'rgatish kerak. Ustozimiz shayx hazratlari rahmatullohi alayhi ko'p aytardilar. Mana shu adashishning eng katta sababi ilmni tartibsiz o'rganish derdilar. Ilmni tartib bilan o'rganilsa, inson hech qachon adashmaydi. Va ana o'sha ilmni tartib bilan o'rgangan insonlar mustahkam butun shaxsiyat egalari bo'ladi. Ana o'shanday shaxsiyat buyuk insonlardan tarkib topgan jamiyat juda kuchli jamiyat bo'ladi. Va albatta bunday jamiyat bu dunyoyu u dunyoda demak obro'ga, azizlikka haqdor bo'ladi. Demak, mana shuni bilib olish, mana shu ma'noda aytishimiz mumkinki, demak biz o'rganganda agar biror kishi chalg'ib qolganini bilsak, demak shu ilmda bu yerda o'ylamasligimiz kerak. Ilmni yosh o'qib qo'ygan uchun shundoq bo'lib qoldi. Yoshlikda o'qigan uchun mutaassib bo'lib qoldi. Unda oldi, bunda oldi. Bu gaplar hammasi taxminiy gaplar. Asossiz gaplar. Asosiy illat ilmni o'rganishda emas. Qachon o'rganishda, necha yoshda o'rganishda emas, balki ilmni tartibsiz o'rganishda bo'ladi. Ilmni tartib bilan o'rganilsa, ilm agar o'zi ham ilondek bir zaharli, zararli insonga aylanadi va uning ilmi ham xuddi mana shunday zararli bo'ladi. Ana o'sha ilm qalbga kirishi uchun albatta bu ilm tartib bilan o'rganilishi kerak va tartib bilan ilm o'rganilganda albatta buning samarasi, natijasi juda buyuk bo'ladi. Ba'zi bir fikr mulohazalariga hozir ko'zim tushdi. Biz shoshmasligimiz kerak. Shoshmasdan og'ir bosiqlik bilan, hikmat bilan o'zimiz qo'limizdan kelgan va vakolatimizdagi imkoniyatimizdagi ishdan foydalanib borishimiz kerak. Biz imkoniyatimizdan to'liq foydalansak, Alloh o'zi undan keyingi imkoniyatlarni inshaalloh ochilishiga imkon beradi. Albatta bu Parvardigorni o'ziga oson, o'ziga har bir ish oson va inshaalloh mana shunda xayrli, yaxshi, barakotli bo'ladi. Shu o'rinda yana bir fikr mulohaza shuki, xo'p, masalan, dinni o'rganish, islom ilmlarini o'rganish nega erta boshlanishi kerak? Agar biz boshqa din vakillarini hayotiga nazar solsak, ularda bunga qiziqish, intilish borligini ham topishimiz qiyin. Degan fikr ekan meni kuzatishimcha. Ularda hikoyalar bor, lekin shunda ham foydalanishyapti. Shunda ham masalan ba'zi bir cherkovlarda bolalar uchun alohida burchak ajratib qo'yib, o'sha joyda masalan multfilm qo'yib, boshqa qilib bo'lsa ham o'zlarini ta'limotlarini yetkazishga harakat qilishadi va ota-onalar o'zi shunga muhtoj bo'lib qolyapti. Ekan mana hozir o'qiyapmiz xabarlarda Rossiyada yoshlar hammasi narkomaniyaga berilib ketgan, nashamandlikka, giyohvandlikka berilib ketgan, ichkilikka berilib ketgan, buzuqlikka berilib ketgan, hamma yo'q izdan chiqqan, hayot izdan chiqqan. Shu tarbiya qo'ldan chiqib bo'ldi. Endi qolganlarni odamga o'xshatib tarbiya qilaylik degan ilinjda sal izborlari borib o'zlarining din ulamolariga murojaat qilyapti ekan. Afsuski, illat juda keng yoyilgan. Muammolar boshidan oshib yotibdi. Bizdan borgan odamlar ichmaydigan mutaxassislar borib qolsa, boshiga ko'tarib ularni ichkilik bilan ta'minlashyapti. Lekin o'zlaridagi holat haliginday ayanchli. Nega desa, tarbiya qo'ldan chiqqan. Endi hali ham bo'lsa harakat qilib ozgina bir narsa o'rgataylik desa,
bu nasroniylik dini de o'zi umuman başka din, İslam'dan başka din başka dinlerde bizim İslam dinimizdeki ilmi kategoriye bölümler, bölekler, yönelişler, dereceler özü yokuz. Mısır'da ben kitap körgezmesine bağırganımdı. Körgezmede yani 850'te neşriyat katnaşken olsa bir 50 teçesi değilik. Nasraniler neşriyatları idi. Öşte neşriyatlar gehen bağırıp ben kızıktım. Kitaplarını örgenim, ne kitaplar var. Kızıkıp bağırıp nasraniylik dinini örgeniş mahcuman. Çünkü kaysi kitaplardan faydalansam bu olaydı desem. Bir şeyde doktor bana şu nasraniylik boyunca doktor derecesindeki ilimli adam eken özü Arap dilde yapır yaptı yani kitaplar bilen kör yazmedi kitaplar bilen tanıştırdı. Tanıştırken de bir tek kitabını gösterdi bana şu dedi Yahudilik dininin ürf adetleri, dini ananaları ve hakeza. Bana şurada küçükken yine kitap. Şu ne bilsen dedi bana şu dindeki köp derseler bilgen bulasın. Yine ne bana öğrensen bulan. Bir iki de yine hikayeler. Kıssalar, hikayeler. Ya ben dedim Nasraniylik dinini çukurak öğrenme açtım. Mesela bana bizde var Müslümanlarda Kur'an-ı Kerim ayet yazılırdı. Yani da izahı getirdi, tefsiri getirdi. Ve muhakemesi bulurdu. Bana şuna kadar neyse desem ki bir de kitabını görsettim. 2015 yılı çıkan neşreken nihayet de zor dedi. Bana şunu alsın, bana şunu bilsin. Bol senin başka kitap gelemez deyip tavsiye kıldım. Varala bu bulanım tanıştım. O kitap diye gördüm. Keyin Takşe'deki kitaplarını, işte dini kitaplarını gözden geçirip ben sarıştırdım şu yerde. Bana şu rastede mesela Nasraniylik dinine kitapları duruyor bu sefer. Katta yine cayını egelle koyuşken. Kitaplarının köpünü bana buna kasaya koyuyor terişken. Namda Takşan. O yüzden bittik de 2'de 3'de 4'de 4'den 5'de 5'den teri var yani. Takşan tolduruş için. Lekin biz ne İslam terilgen Takşalardaki görseniz sığmıyordu. Hiç kayaka sığmıyordu. Nege? Bizde tefsir ilmi var. Tefsir asasları ilmi var. Hadis ilmi var. Hadis asasları ilmi var. Ulumu Kur'an var. Alahide ilim. Fikh ilmi var. Usulü fikh var. Ha? İktisat ilmi alahide hazmine. Maliye, İslam maliyesi alahide ilmi eylem ketiyordu. Yine başka ilimlerimiz yöneliş ilimler bölüngen tasavvuf ilmi alahide mani, tezkiye ilmi. Bu dinde özü şeriat, fikh, usul fikh, hadis diyen narsalar özü umman yok. Bunaki ilimlerde özü yok. Bunaki yönelişlerde özü tek tükü bilen yok bu gene üçün. Onların da demek dini talimatını örgeniş hem sadda gineyken. Şunun üçün borsa gerek, onlar da belki onun kızıkışı olması gerek. Lekin biz ne İslam talimatını başkasıyla çalıştır bu muydu? Bu dizimle alasız mı? Başka dinlerini alasız mı? İslam dini ilmi dairesiyle hiç çalıştırıp yakına apkül almayasız. Şunun için onlardaki halat bizce takaslanışı unça doğru eğmezse kendine fikirge geldim. Ve elbette bu demek açmaz. Bizim İslami ilimlerini örgenişte mütehassıs buluşu için demek aynen bana şu mütehassıs buluşu için hem değilik. Buluşu için hem demek uzak yıl kereyi buladı. Yaş iktidar kereyi buladı. Yaş zihin kereyi buladı. Uluğ allamalarımız ana şunday imkaniyetten faydalanış neticesi de demek dünyaya tanılgeller, terbiye topgeller ve bana bugünkü gün geçe insaniyet için fakir, iftihar, bayisi bulup kele yaptılar. Biz ne İslam şeriatı da Zahi İmam-ı Malik yine başka köp fukaha muhaddislerimizin siyaretlerde keledi. Halkaya gelip koşulup ilim almakçı bugün kişi eğer hadis ilmini fikh ilmini egellemekçi olsa yani ki başka ilimlerini egellemekçi olsa sonra şarken Kur'an'ı yatlayken misal yok. Yatlap gidiyorken de. Demek ki kardeşim bizde mütehassıs buluşu için Kur'an'ı yatlaş gerek. Kegin bizde her bir fende metinler var. Nazmi metinler var, nasri metinler var. Ulanı yatlaş gerek. Şimdi İslam adabiyatlarına asasi menbeler asasi Arap tırıda bulgen için Arap tırını öryanış gerek. Arap tırını puhta öryanış için Arap tırıda gayet bağışlanan mesela kasideler, alfiyeler var. Yani başka kitaplar. Ulanı yatlaş gerek.
Endi qiroat ilmida mutaxassis bo'lmoqchi bo'lsa, masalan, Shotibiyani yodlash kerak, Durrani yodlash kerak. Tayyibatul Nashrni yodlash kerak, agar boshqa sug'ro ko'proq qiroatlarni jamlamoqchi bo'lsa. Yana boshqa matnlarni yodlash kerak. Yaqinda men Facebookda sahifada ham qo'ygan edim. Muhammad Hasan deydi, u bir yosh talib ilm, ko'zi ojiz talib ilmni peshonasidan o'pib turgan rasmida, rasmida berilgan shu yigitni aytli siyratda kelyapti. Qancha kitob yodlagani. Ana o'shancha kitoblarni yodlatiladi. Negaki ilm o'zi chuqur. Har bir soha mana shunday chuqur bo'lgani uchun bizda mana shunday harakat qilish kerak bo'ladi va buning uchun esa albatta demak oldindan va unumli, samarali, tartibli ravishda foydalanish lozim bo'ladi. Mana shu suhbatimiz ham shu boradagi o'zimizni kamchiligimizni to'ldirish ma'nosida va bugungi kunda qo'shni davlatlarda, boshqa musulmon davlatlarida borayotgan ilmiy jarayondan biz orqada qolmasligimiz uchun ulamolarimiz, kelajakdagi avlodlarimiz, kelajakdagi olimlarimiz boshqa dunyodagi o'z davrining olimlari bilan bellasha oladigan darajada quvvatga, ilmiy salohiyatga ega bo'lishi uchun biz demak mana shu hozirdan harakatni boshlashimiz lozimligini mulohaza qilingandan ushbu suhbatni demak olib bormoqdamiz. Xulosa qilib aytganda, demak, islom ezgulik dini ekan, ta'lim, tarbiya, axloq, odob har birimizga, har bir farzandimizga kerak ekan. Buni demak, kechiktirmasdan imkon qadar xonadonda o'zimiz qo'limizdan kelgancha imkoniyatdan foydalanib olib borishimiz kerak. Ilmga bolalarni qiziqtirishda, farzandlarni qiziqtirishda yoshdan qat'iy nazar, masalan, necha yoshda bo'lsa ham, o'sha yoshiga munosib ilmga targ'ib qilib borishimiz kerak va ularga ulamolarning siyratini aytib berish kerak. Mana shu narsa juda katta ahamiyatga ega. Ulamolarni tanishtirish, ularni darajalarini uqtirish, ularga nisbatan farzandlarda muhabbat shakllanishi bu juda ham zarur. Agar shunday bo'lsa, ana o'z-o'zidan farzandlarimiz ana o'sha buyuk allomalarni shaxsiyatlarini ko'z oldiga keltirib, o'shalarga taqlid qilib ulg'ayadi va mana shu narsa ichki turtki bo'ladida, charchamasdan ilm o'qiydigan bo'ladi. Ilm faqat yaxshilikka chorlaydi. Modomiki islom ta'limotlari ezgulik ta'limotlari ekanini e'tirof etar ekanmiz, buning uchun biz demak vaqt kutishimiz, ma'lum bir yillarni o'tkazishimiz menimcha mantiqan to'g'ri bo'lmaydi, balki bu narsadan imkon qadar ertaroq foydalanishga harakat qilishimiz, bu borada qo'limizdan kelgan harakatlarni, ishlarni amalga oshirishimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Hozir vaqtimiz bor ekan, ozgina demak qisqacha boshlanish suhbatimizni boshlanish qismini qilamizda, keyin agar vaqt sig'masa, keyin inshaalloh davom ettiramiz. Aslida farzand tarbiyasida ulamolarimiz so'z yuritganlarida avvalo uylanishdan oldin, turmushga chiqishdan oldin farzand tarbiyasini mulohaza qilish kerak deydilar. Ya'ni munosib ota tanlash, munosib ona tanlash paydo bo'lishlari kerak deydilar. Endi bu uzun mavzu, farzand tarbiyasi borasida ota tanlash, ona tanlashda dinimiz ta'limotlarida kelgan diyonatli, axloqlisini tanlang deyilgan. Mana shu hadisda ham katta bir hikmat bor. Kim sizlarni qizingizni qo'lini so'rab kelsa, agar o'sha sovchining dini va axloqi sizlarni rozi qilsa, qizingizni bering. Aks holda yer yuzida fasod qilgan bo'lasiz deganlar Rasululloh akram alayhisolatu vasallam. Shu joyda dini va axloqi deb nega axloqni ham qo'shildi deydi ulamolar. Din aslida axloq ham dinning ichiga kiradi. Lekin bu yerda alohida ajratilishining sababi
Din deganda kishi inson avvalo Alloh bilan bandi o'rtasidagi munosabatni nazarda tutadi. Ibodati, namozi, niyozi, halol haromni ajratishi bu din. Endi lekin axloq ham dinning bir qismi, lekin uni alohida ajratilishining sababi odamlar ana shu ibodatga, ba'zi bir amallarga peshqadam bo'lsanglar, bu olijanoblikka yetarli deb tushunmasliklari kerak. Balki dinni axloq bilan, odob bilan mujassam o'rganilganda, o'zi din axloq odobdan iborat. Lekin odamlar din deganda faqatgina Allohga ibodat, banda bilan Allohning o'rtasidagi munosabatni tushungandan Rasululloh akram alayhissalotu vasallam axloqni alohida qo'shib zikr qilganlar. Ya'ni dini Alloh bilan bo'lgan muomalasi yaxshi bo'lsa, axloqi insonlar bilan bo'lgan muomalasi go'zal bo'lsa, mana shu ikkita shart. Dini Rabbi bilan bo'lgan aloqasi go'zal, axloqi odamlar bilan bo'lgan muomalasi go'zal. Inson agar sovchi bo'lsa beringlar. Dinini o'zi, ya'ni Alloh bilan bo'lgan aloqasini o'zini yaxshi qilibdi xolos. Lekin odamlar bilan, insonlar bilan bo'lgan aloqasi yaxshi emas ekan. Bu musulmonchilik, tugal musulmonchilik bo'lmaydi. Aynan shunaqa ibodatga berilganga o'xshab taqvodorlik qiladi, qizingizni berasiz, keyin u xotinning haqqini ham bilmaydi, odob axloqda ham bilmaydi, qaynota qaynonaga qanday odobda bo'lish kerak, uni ham bilmaydi, odamlar bilan munosabati hech narsasi yo'q. Ana unda baxil bo'ladi mana masalan. Ana u nima bo'ladi? Demak, baxt, saodatga yetarli hayot bo'lmaydi. Shuning uchun taqvo dini rozi bo'ladigan yigitga qizingizni beringlar deganlar. Qizlarni kelin tanlashda ham dindorini tanla deganlar. Bu dindor deganda bu yerda ayol kishi odatda diniga mustahkam bo'lsa, oilada din diyonati mustahkam bo'ladi va erkak kishining dinini yarmi ana o'sha ayolni dindorligi bo'ladi. Boshqa hadislarda kelganlaridek, bu albatta endi uylanmoqchi bo'layotganlarga tavsiya. Endi uylanib bo'lganlar ham keladi hadisha. Ba'zilari Fatima roziyallohu anhoni qo'shadi. Maryam Fatima roziyallohu anhoni qo'shadi. Ana demak, ayollar erkaklardan kamolotga yetganlar esa ko'proq bo'lgan, lekin juda ko'p bo'lmagan shunda ham. Demak, kamolotga yetish uchun inson bir umr harakat qilib o'tadi. Biz yana ustozimiz Shayx Hazratlar rahmatullohi alayhini eslaymiz. Hazratda ko'rgan eng ulug' xislatlardan biri shu. Hazrat rahmatullohi alayhi o'zi juda barkamol, inson lol qoladigan darajadagi barkamol inson edilar. Lekin ba'zi bir ishlarda agar u kishi o'zlari bilmagan, masalan, oddiy misol mana kitob taqdimotlari bo'ladimi? Yoki ba'zi bir video tasvirlar bo'ladimi, boshqalarda bo'ladimi? Agar oldingi qilingan tasvirda kamchilik bo'lsa, uni darrov yozib inobatga olib, keyingisida shuni to'g'rilashga harakat qilardilar. Yana boshqa holatlarda ham kuzatganmizki, hamisha yaxshilikni jamlab, egallab, oliy janoblik sari yuksalib borish harakatida ekanlarini yaqqol ko'rish mumkin edi. Ayniqsa inson botiniy, qalbiy holatini o'nglash juda qiyin bo'ladi. Bu his qilish, avvalo his qilish, anglash, payqash qiyin, davolash undan ham qiyin. Inson o'zi bilan o'zi kurashish kerak. Mana shu ma'nolarni inobatga olib aytadigan bo'lsak, oila qurgandan keyin ham yaxshi diyonatli bo'lgan taqdirda ham bir umr inson kamolotga intilib yashash kerak, o'zini o'nglashga harakat qilib borish kerak. Farzandlarini olim qilmoqchi bo'lgan kishilar avvalo mana shu taomilga amal qilishlari kerak. Mayli, masalan aytaylik, uylangan paytida, turmushga chiqqan paytda din diyonat masalasiga masalan e'tibor bera olmagandir, berganda ham ko'ngli to'ladigan darajada bo'lmagandir. Lekin bugun imkoniyat bor. O'zini o'nglashga imkoniyat bor. O'zini ustida ishlashga imkoniyat bor. Harakatni davom etish kerak. Inson ota-ona imkon qadar yaxshilikka qarab, ilm ma'rifatga qarab intilaversa, farzandlar o'z-o'zidan mana shu muhitda tarbiya topib, yaxshilanib boradi. Demak, farzandlarimiz olim bo'lishi uchun avvalo biz o'zimizni tarbiya qilishimiz kerak. Faqat ko'chadagi holatda emas, uyning ichida ham. Aynan uyning ichida tarbiya yaxshi bo'lish kerak. Afsuski, ba'zan aksincha holat bo'ladi. Ya'ni ko'chada odob-axloq odamlar oldida ko'rinish go'zal, lekin uyda
ahval çatak bo'ladi. Farzandlarga birov chaqirib kelsa, masalan, oddiy misol, ota-onalar o'z yolg'onini o'rgatadi. Bor, dadam yo'q deb qo'ydi. Bu yerga ketuvdi deb qo'ydi. Ko'chaga chiqib ketyapib, bozorga ketyapman. O'g'lim, sen bozorga boradigan emas. Sen uyda o'tirishing kerak hozir, o'qishing kerak demaydi. Biz doktorga ketyapmiz deydi. Yolg'on gapirib. Bola baribir bir nimas birda payqaydi. Ana yolg'onni o'rganadi. Yo'inki bolani bor kirib o'qi, kitobingni o'qi deydi-da o'zi shaxmat o'ynab, yo'inki nardo o'ynab o'tiradi, yo'inki yana boshqa lag'v narsalarni tomosha qilib o'tiradi. Bunda ham farzandda ilmga rag'bat bo'lmaydi. In faqulatda Alloh tavfiq bersa bo'lar, lekin bu to'g'ri muhit, to'g'ri tarbiya hisoblanmaydi. Siz Qur'onni o'qishni bilmasangiz ham Qur'onni ochib qo'yib o'tirib, "Key o'g'lim, bir Qur'on o'qi." Masalan, bola Qur'on o'qishni biladi. O'rgangan, yosh, zehni bor, o'rganib olgan. Ota-ona hali o'rgana olmayapti, yodlanmayapti. Ana o'shunaqa vaqtda ham men o'qish bilmayman, bola meni sen o'qivur demaslik kerak. Agar bola yoshi unaqa payqamaydigan bo'lsa, bolani qiziqtirish uchun bo'lsa ham Qur'onni ochib, "Key Qur'on o'qiymiz, o'g'lim, men ham o'qiyapman, sen ham o'qi, men ham o'qiyman" deb o'zingiz tatalab bo'lsa ham harakat qilgan kishi bo'lib tursangiz, bola siz oldingizda sizdan yaxshi o'qiydi. Mana shu joyda hozir yana bitta fikr meni esimga keldi. Mana shu ilmni yoshlik vaqti o'rganishning ahamiyati haqida. Mana hajga, umraga borilyapti. Odamlarimiz masjidlarga chiqyapti. Juda ko'p odamdan eshityapmiz, oddiy namozlikni yodlay olmaydi. Bir kishi keldi Qoraqalpog'istondan ekan, 50 yoshdagi odam. Xo'p, ichkilikka berilgan, ichib o'tursa, derazadan bir narsa ko'ringan ko'ziga. Shu sharpani ko'rgandan keyin oyog'i ishlamay qo'yan, uyush qo'yan. Keyin shu bo'yi oyog'i og'riydigan, oyog'im o'zimniki emas, his qilmayapman dedi. Bormagan doktor qolmagan Toshkentda ham, hamma yoqqa borgan, lekin yaxshi bo'lmayapti. Biladiki, namoz o'qsa yaxshi, men namoz o'qsam yaxshi bo'laman, shunaqa tushunyapman o'zim dedi. Lekin nima o'qimayapsiz desam, yodlamayapman hech narsani dedi. Mana shu birinchi subhanakallohumma degan duo bor ekan deydi, quloq qoqqandan keyin o'qiydigan. Shuni 2 oy bo'ldi, shu ich qator duoni yodlamayapman deydi. Qarang, 50 yoshdan o'tgandan keyin zihin ba'zida hali tirishchilik qiyinchiligi va hokazo ana shu darajada yaroqsizga holatga kelib qolar ekan. Mana hozir umraga boryapmiz, hajga boryapmiz. Bitta duo, ikkita duoni yodlatay desangiz, odamlarimiz yodlay olmayapti ko'p. Nega? Ilmni vaqtida o'qilmagan. Endi hozir yodlayman desa yodlanmaydi. 1000 ta, 100 ta o'qiydi. Shular o'ynab yurish to'g'riga, mana shu o'ynab yurish to'g'riga. Ozgina shuni yodlab olsa, o'sha yod katta bo'lganda, hech bo'lmasa yosh katta bo'lganda kerak bo'lardi shu. Deb bo'lsa ham o'qitib qo'yish kerak. Demak, yosh mana hozir namozlarni ko'p odam namoz o'qishni xohlab turib, namoz o'qimaydi. Nega desiz, yodlash kerak deydi. To'g'ri, namoz o'qish uchun nimalarnidir yodlash kerak. Duolarni yodlash kerak, suralarni yodlash kerak. Lekin yosh o'tib qo'yadi. Mana shunday afsus juda ko'pchiligimizda bor. Ba'zida biz endi xalq ichidamiz, odamlar murojaat qiladi. Shu men ilm amal qilgan ekan, uyimdan qulib topib oldim, u oldim, bu oldim. Olmagan ukolim qolmadi, yaxshi bo'lmayapman. Xo'p, u ukol bilan yaxshi bo'lmaydi bu siz dardingiz. Tongi zikr bor, 5 daqiqa vaqt ketadi. Tungi zikr bor, 5 daqiqa vaqt ketadi. Shuni qilib yursangiz, hech qanaqa qulib-qulib ilm amal degan narsa sizga tegmaydi, xudo xolasa. Oyatlar kursini o'qing, falon surani o'qib bilmayman deydi. Yodlang desiz, yodlanmayapman deydi. Nega? Vaqt o'tib ketgan. Ana o'shalarni ko'rib turib ham odam bir achinadiki, mana shu xalqimiz bu jabr deydi, bo'lib qo'yam bundan. Hajga borsangiz, men hajga borganda, umraga borganda shu tavofdagi duo, "Robbana atina fi dunyo hasanani", mana bu yil ham men ba'zi bir kishilarga umra qildirayotganda, shu "Robbana atina fi dunyo hasanani va fil oxirati hasanani va qina azobannash" bir qator oya duo. Shuni borib kelguncha yodlasha olmadi. "Robbana atina fi dunyo hasanani va fil oxirati hasanani va qina azobannash" borib kelguncha shuni ravon yodlay olmayapti-da. Shunga til kelmayapti, qiynalyapti. Qolgan duolarni qo'yavering endi. Endi hammasini imkon qadar o'zbekcha o'rgatyapmiz. Lekin qani edi shular tili vaqtida qayrilib, vaqtida shu 4 ta 5 ta sura, 5 ta 4 ta duoni yodlab olsa edi.
hozir qiynalmasmi dekin deymiz. Yoyinki borganda haramga kirganda haramda hamma joyda mushaf qo'yib qo'ygan. Hamma keladi Qur'on ochadan o'qiydi. O'qiydi. Tatala bo'lsa ham negirlar, afrikalarning tili ham o'zi Qur'onga yaxshi kelmaydi. Baqadir budur qilib bo'lsa ham o'qiydi. Lekin bizni odamlarimiz mana shu joyda ko'pchiliklari bizni o'zimizga aytishdi. Shu biz Qur'on o'qilmagandan bitta afsusimiz shu bo'ldi deyishyapti. Biz xalqimizni mana shunday afsus yosh avlodlarimiz, kelajak avlodlarimizni vaqti kelib mana shunday afsusda bo'lib qolmasliklari uchun ham biz bugun harakat qilishimiz kerak va buning uchun demak bugun imkoniyatlar bor. Alhamdulillah yurtimizda men hozir bu haqda alohida to'xtalaman va ulardan foydalanib biz vaqtni, fursatni g'animat bilib qo'limizdan kelgan harakatni qilishimiz lozim bo'ladi. Maktab o'zi yaqin joy shekilli. Keyin peshindagi maktab ta'limini beradi dedi. Keyin men so'radim. Xo'p, mana yaxshi. Avval Qur'on o'qiyaptikan, keyin mana boshqa fanlarni o'rganyaptikan. Lekin boshqa fanlarda oqsab qolmayaptimi? Saviya qanaqa desam, o'sha Amerikadagi rasmiy maktablarning saviyasidan yuqori bizning maktablarning saviyasi dedi. Nega desiz dedi? O'sha olimpiadalarda bular ko'proq yutadi dedi. Bunga o'xshash misollarni ko'p keltirish mumkin. Masalan, Turkiyada va boshqa joylarda, Qirg'izistonda ham ko'rish mumkin. Demak, har qaysi ilmni o'z vaqtida, joyida, kerakli suratda, nazorat bilan, tartibli ravishda, kerakli choralarni ko'rib, qo'llanmalarini qilib o'rgatilsa, bu albatta foyda bo'ladi. U 18 ga kirgandan keyin siz odob-axloqni qanday o'rgatasiz? Masalan, ota-onaning haqqini haqida qancha hadislar bor? Qancha ota-onaga nisbatan odob, bu ta'limotlar boshqa hech qayerda yo'q. Bizni Qur'on hadisda ota-onaga itoat qilish, ularga yaxshilik qilish borasidagi ta'limotlarni boshqa biror joydan topa olmaysiz. Va biror joyda ta'limotlar bu Qur'on hadis ilohiy ta'limotlardaqa insonni nafsiga, qalbiga kirib bormaydi. Ustozni hurmat qilish, jamiyatga faqat yaxshilik taqdim qilish, ilmga targ'ib qilish borasidagi hadislarni biz albatta ularga farzandlarimizga yoshligidan o'rgatishimiz kerak. Bu boradagi dinimiz ta'limotlari bu Allohning omonati bir yo'ldan. Bir yo'ldan Allohning ne'mati, bir yo'ldan Allohning hujjati bu. Alloh subhanahu va taolo la yakuna lin-nas ala Allohi hujjatun ba'da ar-rusul. Alloh payg'ambarlarni mubashshir, xushxabar beruvchi, ogohlantiruvchi qilib yubordi. Nimaga? Toki odamlarni Allohningga da'vosi qolmasin. Ha? Allohning hujjati bo'lib qolsin odamlarning ustida, odamlarning da'vosiga yo'l qolmasinki, Parvardigor payg'ambar yuborganingda bu oxirat degan narsa bor ekan, bunaqa gaplar bor ekan, biz bilganimizda deb da'vo qilishmasin uchun biz payg'ambarlarni yubordik deydi. Ana o'sha hujjatlar, demak, qoim bo'lgani uchun ham biz bu borada xushyor bo'lishimiz kerak va albatta tartib bilan bu narsalarni tadorigini ko'rishimiz lozim bo'ladi. Men hozir ozgina savollarga qarab qo'yaman. Xo'p, savollarga inshaalloh keyingi suhbatimizda batafsil ko'rib, keyin davom javob berganim yaxshi ekan. Hozir juda ko'p ekan, tartib bilan ko'ray desam. Hozir demak, yana bir ikkita
bandını aytamız da keyin inşallah sohbetin devamını başka günde devam ettiremiz. Demek hazır ortada biz mukaddemede aytmakçı bo'lgan gaplarımızdan bir kısmı yodga kelganda hozir ortaya kiritip aytib o'tdim. Tartib bilan aytganimizda demek birinci bo'lib ota-ona agar uylanmagan inson turmushga chiqmagan insonlar farzand tarbiyasi borasida chora ko'rmoqchi bo'lsa avvalo munosib ota-ona tanlash kerak. Bu birinchi ish. Bu hadislarda ham kelgan, Hazrat Umar roziyallohu anhu gaplarida ham kelgan. Ikkinchisi endi oila qurib bo'ldi. Oila qurib bo'lgan bo'lsa shu joyda bir hadis sharifni eslashimiz kerak. Rasululloh akram alayhisolatu vasallam aytganlar, qaysi biringlar Imom Buxoriyni hadislari, rivoyatlari. Qaysi biringlar, qaysi bir kishi o'z ahliga yaqinlashmoqchi bo'lsa, bismillah. Allohumma jannibna shaytona va jannibi shaytona ma razaqtana. Allohum Allohlikka, din diyonatga demak moyil bo'lishida juda katta kuchga ega bo'ladi deydilar. Demak, bu ham demak juda zarur. Birinchi bo'lib munosib ota-ona tanlash, keyin shar'iy suhbatda sunnatga kirgan duoni qilishni unutmaslik va ota-ona doimo o'zini isloh qilib borishga harakat qilish kerak. Avvalda bo'lmasa bugun tushunib yetgan bo'lsa, bugundan o'zini isloh qilishga harakat qilib borishi lozim. O'zi eng go'zal namuna ko'rsatish kerak. Alloh mana shu joyda Allohning qudratini, ne'matini biz eslab o'tishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo insonni ota-onadan o'rnak oladigan qilib qo'ygan. Mana shu 10 yoshgacha bo'lgan bolalar ayniqsa 10-11 yoshgacha eng zo'r odam meni otam, eng yaxshi odam meni onam deb katta bo'ladi. Ota-onasiga hech kimni tenglashtirmaydi. Keyin yosh katta bo'lib 18, 17, 16, 15, 16 ga kirganda sekin-sekin ota-onamiz ham mundoroq ekan deyishni boshlaydi. Bir 20-larga borganda ota-onamdan men yaxshi ekanman deyishgacha borib qoladi. 35 keyin 40 dan keyin eskirib ota-onani qadriga yetadi deydi hakimlarni so'zlari bor. Hozir aytmoqchi bo'lganimiz shu 10-11 yoshgacha 11-12 yoshgacha ayniqsa inson ota-onani eng buyuk shaxs deb biladi, o'zi uchun namuna deb biladi. Mana shu imkoniyatni biz qo'ldan boy bermasligimiz kerak. Farzandga ko'p gapirish hojati yo'q, o'zingiz to'g'ri bo'ling. Kim bo'lishni istaysiz? O'zingiz shundoq bo'ling. Mana shunda Alloh o'zi shundoq yaratib qo'ygan bolani. Bolani sizdan surat naqsh oladigan, sizdan ko'chirma oladigan qilib qo'ygan. Agar mana shu xususiyatni insonga Alloh bermasa hech kim qo'ldan kelmasdi. Agar inson farzandini ota-onasidan mana shunday o'rnak oladigan, undan ko'chirma nusxa oladigan xususiyat bilan bolaligini o'tishini Alloh o'zi uni dasturiga, miyasini dasturiga kirgizmasa, buni hech kim uni kirgiza olmasdi. Mana shu ne'matni o'zi ota-onaga katta mas'uliyat yuklaydi. Shuning uchun farzandlarga eng birinchi gap bu shaxsiy namuna hisoblanadi. Rasululloh akram alayhisolatu vasallam sahobalarni tarbiyalashda asosan mana shu uslubdan foydalanganlar. Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhu rivoyat qiladilar, mashhur hadis Sahih Buxoriyda keladi. Xolam Maymunani huzuriga bordim. Yotib qoldim. Payg'ambarimiz alayhisolam, Rasululloh akram alayhisolatu vasallam shu xolamni uyida tunaydigan kunlar ekan. Bolishni bir tomoniga Rasululloh boshlarini qo'ydilar, bir tomoniga xolam bilan men boshimizni qo'ydik. Da uyquga ketdik. Keyin kechasi payg'ambarimiz alayhisalom turdilar. Turib o'rnlaridan turib sekin asta borib meshni oldiga borib tahorat oldilarda namozgohga kelib, joy namoziga kelib namozga turdilar. Men ham turib xuddi Rasulullohga tahorat qildim va yonlariga kelib namozga turdim dedilar. Mana shu joyda ey Abbo, ey Abdulloh tur, tahorat qil, namoz o'qi va hokazo degan gap aytmaganlar. Abdulloh ibn Abbos ham Rasulullohga farzandi gap jiyan. Ham jiyan ham demak hisobda qaynog'i hisobida ham hisoblanadilar chunki xolalari Rasulullohni demak nimalari ahllari bo'lyapti. Tarbiyalardagi farzand endi. Oshcha gapirayotganlar yo'q. Turib o'zlari namozga turyaptilar, tahorat qilyaptilar, namozga o'qiyaptilar. Abdulloh ibn Abbos shundoq o'zi orqalaridan turib mana shunday ergashdi. Sahobalarni Rasululloh ana shunday tarbiya qilganlar. Ya'ni shaxsiy namuna bilan. Ulamolar aytishadi, Imom Ramazon Bo'tiy aytadilar. Sahobalar
İslomni qanday yetkazishdi odamlarga? İlim tarqatibmi? Davat va vaz nasihat bilanmi? Yo boshqa harakatlar bilanmi? Nima bilan İslomni yoshlik vaqtida ota-onadan juda ko'chirma oladi? Mana shunda o'z-o'zidan ortiqcha gaplarsiz, ortiqcha nasihatlarsiz ham bolalar ilmga rag'bat qilib qoladi. Bir kishi bir kuni farzandidan shikoyat qilib qoldi. Farzandim shu kitob o'qimayapti, ilm o'qimayapti. Bo'lmas ilm o'qimayapti. Bo'lmasam hamma sharoit bor. Men aytdimki, yo'q, bolangizga o'sha munosib muhit bo'lish kerak dedim. Desam, men u odamning hayotidan taxminan xabardor bo'lganim uchun shunday dedim. Bolaga siz o'zingiz istayotgan inson bo'lish uchun o'shanga munosib muhit bo'lish kerak. Desam, ey qora aka, uylar salqin, yozda salqin, qishda issiq uylar, ko'rpachalar bor. Joylar nihoyatda zo'r deydi. Men aytdimki, bu sharoit u. Men muhit deyapman. Sharoit boshqa, muhit boshqa. Sharoit yaxshiligi yaxshi, lekin muhit bo'lish kerak. Muhit qandoq? Ota-ona o'zi ilmga oshno bo'lish kerak. Ilmni seva olish kerak. Qur'onni seva olish kerak. Axloq odobga o'zi intiladigan bo'lish kerak. Mana shunda farzandlar o'z-o'zidan mana shu muhitga moslashib ulg'ayadi. Alloh subhanahu va taolo bu borada hammalarimizga o'zi madadkor bo'lsin. Yana bir omilni aytish bilan bugungi suhbatimizga yakun yasaymiz. Farzandlarni olim qilish uchun eng birinchi ishlardan biri bu amaliy choralardan tashqari hozirgi mana bu umumiy omillarni zikr qilish qatorida aytishimiz kerak bo'lgani bu duo. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda o'zi maqtagan bandalar va ibadul rahmanil ladina yamshuna alal ardi hauna. Rahmonning shunday bir go'zal bandalari bor. Ular yer yuzida ohista qadam bosib yuradilar. Va idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Jahillar ularga xitob qilsa, salomat bo'linglar deyishadi-yu ketishaveradi. Ular bilan tortishib, janjallashib o'tirishmaydi. Deb mu'minlarning sifatlarini o'sha Rahmonning ulug' bandalarini sifatlarini sanab kelib, oxirgisi vallazina yaquluna robbana hab lana min azvajina va zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ular Parvardigor bizni zurriyatlarimiz, avlodlarimizdan bizga ko'z quvonchlar qilgin va bizni taqvodorlarga imom qilgin deb duo qilishadi deyiladi. Demak, mana shu mu'minlarning sifatlaridan biri bu duo. Men qo'limda o'zim pedagogman, psixologman, umuman hammasini qotir tashayman degan gap hech ketmaydi. Ayniqsa da'vo oxiri chatoq bo'ladi. Xoksorlik kerak. Allohdan ma'unat bo'lmasa, yordam bo'lmasa, tavfiq bo'lmasa, u biz qiladigan tarbiya, ta'lim tarbiyalarimiz, gap so'zlarimiz hech qayerga bormaydi. Shuning uchun avvalo duo qilish kerak. Duo qilishda demak, mana shu duoni doim qilib yurish kerak. Robbana hab lana min azvajina va zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ko'zimizga quvonch qilgin. Mana shu ko'zimizga quvonch qilgin degan so'z juda katta ma'noga ega. Insonning ko'zi qachon quvnaydi? Bir narsadan rozi bo'lish bor, lekin rozi bo'lishning yuqori cho'qqisiga yetganda keyin ko'z quvnaydi. Bir narsadan bo'pti shu roziman shunga desangiz, u ko'z quvnamaydi undan. Lekin rozilikni cho'qqisiga yetsa, shodlik, masrurlik cho'qqisiga yetsa, ana unda insonning ko'zi quvnaydi. Ko'zi yashnab ketadi. Parvardigor bizni farzandlarimizni shundoq qilginki, ko'rib ko'zimiz quvnasin. Mana shuning ichida hamma yo'q bor. Bo'ybasta ham bor, sog'lik salomatligi ham bor, olimligi ham bor, qoriligi ham bor, yurtga yaroqliligi ham bor, elga tayanchligi ham hammasi bor. Nima orzuingiz bo'lsa, shu ko'z quvonchli ichida bor. Orzuingiz Parvardigor orzuimdagi farzand bo'lsin degani bu. Alloh orzu qilganimdan ziyoda farzand bergin. Ko'rib, men orzu qilgandan ham yaxshiligini ko'rib, kutmaganim, o'ylamaganim bo'lganidan ko'zim quvnab ketsin. Mana shu ulug' duo. Mana shu duoni qilib turish kerak, doim qilib yurish kerak. Va taqvodorlarga meni imom qilgin. Bu nima degani? Farzandlarimizni Alloh taqvodor qilgin, ularga meni imom qilgin. O'zim ham taqvodor bo'lay. O'shalarga bosh bo'ladigan bo'lay. O'shalarga peshvo bo'ladigan bo'lay. Hamisha qalb Allohga bog'liq, hamisha duoda, hamisha muroqabada yurardilar.
Bunu payqagan, bilgan, tanigan odamlar juda ko'pchilik yaxshi biladi. Opadami, onam rahmatliga aytgan gaplari bor. Farzand solih bo'lishi uchun degan ekanlar. Endi ular ulamolar tajribadan aytgan bo'lsalar kerak, biron olimdan eshitganlar yoki o'zlari tajribada ko'rganlar. Zakariya alayhissalomning duosini har kuni tahajjuddan keyin qilib yursa, o'sha zurriyat solih bo'ladi derkanlar. U qaysi Robbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka samiul duo. Robbim menga pokiza zurriyat ber. Sen duolarni eshituvchi, qabul qiluvchi zotsan degan duo. Demak, farzandi haqiga duoni tug'ilishidan oldin boshlash kerak ekan o'zi asli. Va tug'ilgandan keyin ham ana o'sha duoni qilib borish kerak. Tahajjud namozidan keyin mana shu Zakariya alayhissalomning duosini 11 marta qilib yursa, har tahajjudda qilsin. Agar tahajjudga tura olmasa, mayli vitrdan oldin qilsin, mayli namozdan keyin qilsin. Duo qabul bo'ladigan soatlarda qilib yursa, inshaalloh qabul bo'lib qolsa, zurriyat solih bo'ladi va duoni farzandlarga eshittirish ham kerak. Juda katta tarbiya bo'ladi. Dasturxon oldida farzandlar bilan o'tirganda duo qilasiz. Bizni ko'pincha dasturxonda o'tirishimiz ham kamayib ketgan. Ayniqsa erkaklar ko'p joylarda men achinaman. Ba'zi bir kishilarimizni har kuni ovqati ko'chada, choyxonada, boshqacha bolalar o'z bilan o'zi olib. Endi ko'chada ishlaymiz, boshqalarimiz endi bo'ladi ko'chada taomlanish, hokazo. U hozir zamonni talabi desak ham bo'ladi. Lekin doim bo'lmaslik kerak. Hech yo'q, masalan, nonushtada yoki kechki paytda, bugun bo'lmasa ertaga dasturxonda farzandlar bilan ovqatlanib, ovqatlanish odobini o'rgatgach, o'sha joyda ham duo qilish kerak. Duo qilganda farzandingiz duo qilayotganingizda eshitib duo qilishingiz kerak. Gohida shunday siyosat qilsa ham bo'ladi. Farzand masalan bo'yiga yetib qolgan, lekin gapga kirmayapti aytaylik. U uxlayotganga o'xshab turgan holat yoki uni siz bilmagandek bo'lib turib, unga eshittirib, uni haqiga duo qilsangiz bo'ladi. Bu yerda ham Allohga iltijo qilish bor, ham farzandga bir turtki, unga bir tanbih bor. Sizni gapirgan gapingiz o'tmasa ham, qilayotgan duoingizdan u ta'sirlanadi. Ey otam, onam jahapa qilib qo'yibman, juda mana Allohga shuncha yalvaryapti, endi insofga kerak ham deb qoladi. Agar u yoshga yetmasdan bolalik paytida bo'lsa ham, duo qilganda shundoq duo qilish kerak. Parvardigor, mana ilohim, qo'linglarni ochinglar deb farzandlarni qo'lini ochirib, Alloh Muhammad Sodiqqa Alloh ilm nafi'a bergan, qori olimlardan bo'lishni nasib etgan, eliga, yurtiga manfaatli, sadoqatli o'g'lon bo'lsin deb o'ziga eshitib duo qiling. Bu ham juda katta tarbiya bo'ladi. Va inshaalloh ularning duoda ish ko'p. O'sha opadadam gaplari bor edi. Yak duo korho kunatgoho, yak sa'i satsola nimon nakunat. Bitta duo gohida shunaqa ish qiladiki, 100 yil harakat qilsang yarmiga yeta olmaysan. Duo ana shundoq. Qabul bo'lib qolsa inshaalloh juda katta ish bo'ladi. Ba'zilar e'tiroz bildiradi. Duo qilib o'tiraverish kerakmi? Biroq sizga duo qilib o'tiraverish kerak deyotgan yo'q. Duo qilsiz ish bo'lmaydi. Duoni pastana bo'lmaydi, duoni kichiksana bo'lmaydi. Inson duo bilan Allohga yaqinlashadi va duo ijobat bo'lib qolsa, inson o'zi o'ylamagan tomondan haligindagi mushkulotlarga kushoyish bo'ladi. Va hayotda ko'p ko'rganmiz, mana shu farzandlari haqiga duo qilib va duo olishni bo'ladi. Duo olganda qanday duo olinadi? Mana shunga ham men qisqacha tajribadan kelib chiqib to'xtalmoqchiman. Duosi ijobat bo'linishi umid qilingan insonlardan duo olish kerak. Mana hajga borib kelgan kishilar, hajda yurgan kishilar, ibodatda qoyim bo'lib turgan kishilar, qalbi Allohga bog'lanib turgan kishilar, mazlumlar, zulmga uchrab turgan kishilar, muhtojlar, o'sha muhtojlarga ozgina yordam qilib turib, qalbi quvnab, kunni qalbi erigan fursatdan foydalanib duo olib qolish. Bu ham yaxshi bo'ladi. O'sha duolarni bittasi ijobat bo'lsa ham ancha ish amalga oshib ketadi. Tavfiq albatta Allohning o'zidan. Shu bilan birga duo olishda ustozlardan duo olish kerak. Mana hozir mana shu narsani ta'kidlab aytish kerak bo'lyapti. Farzandlarini ustozga bersa, hunarga beradimi, ilmga beradimi, maktabdagi ustozigami?
yoki mana madrasalardagi ustozlarga beradimi? Ota ona o'sha ustozni oldida odob bilan bo'lish kerak. Kelib olib maktabdagi o'qituvchisiga, muallimiga, madrasadagi ustoziga, ta'lim va tarbiya berayotgan ustoziga xo'jayinchilik qilish, tepadan kelish, ozgina masalan yordam qilib qo'ygan bo'lsa, o'shan deb tilini uzun qilish bu yaxshilikka olib kelmaydi. Bu farzandga demak zarar qilib qo'yadi. Uni ilmiga, ravnaqiga zarar qilib qo'yadi. Shuning uchun har qancha bo'lsa, u ustozni oldida hokisorlik bilan ana ustozning duosi farzandga bo'lsin degan ilinjda bo'lish kerak. Shogird ham mana shu ilinjda bo'lish kerak. Uni ota-onasi ham mana shu o'yla, mana shu fikrda bo'lish kerak. Bu ham juda muhim hozirgi kunda ayniqsa. Chunki hozir ba'zan aksincha holatlarni ko'rib qolamiz. Har qanday ilm bergan, foydali ilm bergan inson ustoz bo'ladi. Hazrat Navoiy aytadilar, senga bitta harfni o'rgatgan ustozga agar butun dunyoni xazinasini bersang, kimsanga bir harf haq yo'lida kimsanga bir harf o'qitmish ranjila aylamak bo'lmas adoning haqqin ming ganjila. Mingta xazina bilan uni haqqini ado qila olmaysan. Bu quruq gap emas. Bu mubolag'ali gap emas, bu bor gap. Ana o'sha ustozning haqqini bilib, uni duosini farzandga olib berish kerak. Farzandga ham tayyorlash kerakki, ustozning duosini ol. Tajribada ko'p ko'rilgan. O'zimiz Qur'on o'qiyotgan paytimizda ham ko'rganmiz. Ustoz ko'zi quvnab shogirdga tavajjuh qilib qolsa, o'qish yurishib ketadi shu bola. Zeyni ham ochilib ketadi. Tili ham burro bo'lib ketadi. Tajvidi ham, qalbi ham hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Chunki ustozni tavajjuhi xolis bo'ladi. U xolis valiga qalban ana shuni ravnaqini so'rab duo qiladi. Va bu xolis duo albatta inshaalloh qabul bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo bu borada hammalarimizga o'zi yordam bersin. Inshaalloh kelgusi suhbatimizni agar imkoniyat bo'lsa ertaga qilishga harakat qilamiz. Agar ertaga bo'lmasa keyin qachon bo'lishini bir safar rejalarimiz bor. Unga qarab inshaalloh davom ettiramiz. Imkon qadar inshaalloh ertaga bu mavzuni zarur qismini hech bo'lmasa siz azizlarga yetkazishga harakat qilaman. Alloh subhanahu va taolodan yordam so'raymiz. Duoda bo'lib turinglar. Yurtimizdagi xayrli ishlar bardavom bo'lsin. Bugun biz kelajagimiz uchun poydevor qo'yyapmiz. Bu poydevorni uyni poydevorini qo'ysak qanaqa o'lchayapmiz hozir. Yerni kavlab 2 metrlab kavlab hali mutaxassislarni olib kelib, qarangchi zaki yo'qmi deb, tosh qancha, loy qancha qilib hisob-kitob qilib, shu arzimagan bitta uyimizni poydevori mustahkam bo'lsin. Nega desa, tepasi yaxshi bo'lsin. Maza qilib shu yerda istiqomat qiling deb qilyapmiz. Shuni to'g'rimi? Biz bugun kelajak avlodini tarbiyalayotgan ekanmiz. Bu kelajagimizni poydevori bu. Hozir unaqa yengil-yelpi ketadigan gap ketadigan emas. Hozir nihoyatda qiyin davr. Hozir globallashuv butun dunyo bir-biridan ta'sirlanyapti. Bunday vaziyatda biz o'zligimizni saqlab qolishimiz, dunyo xalqlariga singib ketmasdan, mana shu o'zligimizni saqlab, pokligimizni saqlab qolishimiz. Boshqalar qo'ldan chiqarib, qo'ldan boy bergan yutuqlar, insoniylik qadriyatlarini biz o'zimizda borini saqlab qolishimiz. Avlodlarimizni buyuk ajdodlarga munosib inson qilib tarbiyalash bu juda katta mas'uliyatli ish. Biz aynan mana shu kunlarda biz aynan mana shu kelajagimizni poydevorini hozir quryapmiz. Bunda yengil-yelpi gap ketmaydi. Bunda bitta ikkita vahimali gaplar bilan ish bitmaydi. Buni chuqur o'ylash kerak. Obdon o'ylash kerak. Va albatta tavakkul, yaxshi ilm va tavakkul bilan qadam tashlash kerak. Hozirgi xatoimiz, mana hozir qaysi sohani olib qarasangiz, bong urilyapti. Poraxo'rlik ko'payib ketgan, korrupsiya undoq bu kasal istimasi osmonga chiqib yiqilgandan keyingi gaplarda bu gaplar. Hozir buni o'nglash uchun qancha biz mashaqqat qilishimiz, mashaqqat tortamiz. Yana ta'lim sohasini, ta'lim tizimi tamom izdan chiqqanini hamma e'tirof etyapti buni. Hech kim uni inkor eta olmaydi. To'g'ri, ta'lim tizimi juda izdan chiqqan. Hech qayerda bir mutaxassis yetishib chiqmayapti. Mana hozir oddiy bitta aptekacha aytyapti. Oddiy dori tayyorlaydigan mutaxassis yo'q deyapti. Yo'q haqiqatda. Doktorlarni ko'ring, doktorlarni mutaxassis kam. Hozir doktorlarga borsam internetda titib o'tiribdi. Bitta kasalda aytsangiz, internetda titib kavlab
o'zi asli u ilm unda mujassam bo'lish kerak, kamini to'ldirish kerak. Lekin oddiy narsalarni ham bilmay qolyapti. Ba'zan eng achinarlisi insoniylik. Mana bu mana shu tabobat bu insonni sog'ligi, hayotiga bog'liq narsa. Juda omonat. Mana shunda ham yengil-yelpilik paydo bo'lyapti. Nimadan? Haligi ta'lim tizimida ko'p narsani qo'ldan boy berganimizdan. Yoki boshqa mutaxassislarimiz, dunyo tanigan mutaxassislarimiz hech qaysi sohada yetishmayapti. Dini sohada ham yo'q. Hazrat aytadilar. Biz bitta Qur'onda sal xotirjammiz, shu Qur'onni o'rgatadigan odamlarimiz har qalay bor. Lekin boshqa biror ilmda mutaxassisimiz yo'q derdilar. To'pa to'g'ri. Na kuchli faqihimiz, yetarli faqih bor, yo'q. Bor. Na kuchli yetarli faqihlarimiz bor. Na yetarli muhaddislarimiz bor. Na yetarli usulchilarimiz bor. Na yetarli bir mutasavvuf, tasavvuf ilmini yetakchi olimlarimiz yo'q. Alloh rahmatiga olsin, Hazrat ustozimizda bu narsalar mujassam edi. Lekin Hazrat vafot etganlar bo'shab qoldi. Aslida Hazrat vafot etsalar o'rniga 4 ta Hazrat turish kerak edi. Ya'ni 10 ta Hazrat bo'lish kerak edi. Boshqa joylarda xuddi shu narsa bor. Bitta katta olim vafot etsa, o'rniga 4 ta 8 ta 10 ta shogirdi yoki safdoshlari davom ettirayotgan bo'ladi. Lekin afsuski bizda uzilish bo'lib qolgan. Bugun hech qaysi sohada ko'ngil to'ladigan mutaxassislarimiz yetarli emas. Yo'q deyamizmi? Katta yaxshi olimlarimiz, faqihlarimiz bor, yetarli emas. Bitta, ikkita, to'rtta, beshta bu yetmaydi. Ana o'sha kamchiligini to'ldirishimiz uchun hozir harakat qilsak, o'zi bir 20 yildan keyin biz uni samarasini ko'ramiz. Yaxshi mutaxassis olim yetishish uchun 20 yil, 30 yil kitob ko'rish kerak, ilm o'qish kerak. Hozir harakatni boshlasak, ana o'sha narsalarga inshaalloh ancha yillardan keyin yetishamiz shunda ham. Shuning uchun fursatni g'animat bo'lishimiz kerak va kelajagini poyda